Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Moskvadan Buxoroga ketayotgan mashinamiz. Mana xudo xolasa yo'lga chiqdik, ketyapmiz. Skatdamiz. Moskvadan chiqdik uch Moskva. Shahri Moskvadan chiqdik mana Skat. Moskva Buxoro, Moskva Qarshi, Moskva Samarqand yo'nalishida qatnaydigan avtobusimiz mana xudo xolasa yo'lga chiqib ketyapti. Pasajerlarimiz sanchasida tualetga tushgan mana. Perekurga tushgan mana. Moskva Buxoro, Moskva Qarshi, Moskva Samarqand yo'nalishida. Avtobusning tashqi ko'rinishlari. Matoğumuz Qarshiga ketdi. Qayerga ketasiz aka? Samarqand. Samarqand. Ishki maldamadimi? Yo'q, yo'q. Mashinadan olmaysanmi odam? Zo'r. Rozimsiz. Bo'ldi aka, o'qing, yaxshi bo'ling. Mayli, rahmat. Mayli aka, sonda sog' bo'ling. Moskva Buxoro, Moskva Qarshi, Moskva Samarqand yo'nalishida. Mana Buxorodan mashina, taksi mashinalarimiz odam ketyapti, mana xudo xolasa. Biz faqat Buxoro 80 nomerlarda qatnaymiz. Moskva Buxoro, Moskva Qarshi, Moskva Samarqand. Moskva Jondorgacha boradigan mashinamiz. Bu reklamamiz Jondor uzdan chiqadi.